Xormang Anargul opa, assalomu alaykum. Kelayotgan bayramlar bilan deymiz. Rahmat, hammani tabriklaymiz bayramlar bilan. Yaxshi kutib olsinlar. Rahmat, rahmat. Ina, xudo xolasa, Kayfiyatda deymiz bugun, xudo xolasa. Anargul opam yaxshi kayfiyatda. Bugun xudo xolasa bayramni yaxshi kutgan holatda bitta-bitta like bosib, bugun Anargul opamdan скидка ni zo'r kutasizlar, obunachilar. Bugun скидка lari eng zo'rini bugun qo'yamiz. Qani Anargul opa, qo'ldan kelganchalik endi qarang endi ustingizda yunak haqiqatdan ham dahshat ko'rinib turibdi. Endi заказ olasiz. Olamiz, заказ ham olamiz, tikib ham beramiz. Qor qiz go'nagini o'xshaydi ekan haqiqatdan ham. Yangi yil uchun mosladim buni yine. Yine. Ko'rdingizmi yine? Gap yo'q. Yangi yupka kofta yine. Ava. 2 million olib bermaydilar. 100 ming so'ma tushadi shu 100 ming so'm tushadi. 100 ming so'ma tushadi yine. Ava, 100 ming Hamma so'ma tushadi. narsasi bilan yine. Ina sizlar Ina hurmatli qo'shlar. obunachilar, qaranglar. Enang. Ne deydi bu? Manang 20 xil rangi bor. Ava. 20 xil цвет i bor yine. Sizlarni qarang yine. Qani? Enang. Hamma yerda 35 mingdan sotilib turgan yine. 25 ming so'm. 25 ming so'm. Haqiqiy originalni oladilar kelib yine. Original bu, to'g'rimi? Ina. Haqiqiy original yine цвет larini qarang buning. Qani, qani. Mana простой da bunday цвет lar bo'lmaydi. Buning hamma rangi bor. Hamma rangi bor, to'g'rimi? Hamma rangi bor. Natural kabi obunachilar, qaranglar. Ina. Enang, bulutli deydi-ku enang. Bulutlisi qizlar originali. Lekin ustundagi haqiqatdan mana opam dum bulutli variant ham ko'rinib turibdi, o'zi ko'rinib turibdi. Ha, ana цвет larni yalpildab turadigan enang ajoyib. Qip qizil ekan. Ha, Haqiqiy ustunda. Цвет lari turli turlilari bor. Ava. Enang. Enang. Ina. Mana Qarang. ranglari. 20 xil цвет i bor halala. 20 xil цвет i bor deb turibdilar. Ha. Ha. Endi yana скидка larimizning eng zo'ri bugun inang. Qani? Blyuzamizga qarang. Qani, qani? Bu blyuzalarga qarang inang. Chet eksport bo'lgan. Qani, qani? Haqiqiy originali inang. Mana qarang. Like bosib, komment yozganlarga bugun bayram скидка si berib bilasizmi? Ha? Ina shuni bugun o'zi 25 ming sotishlarimiz kerak edi. Ha. O'zi asli o'zining narxi ham narxi bo'lgan 25 ming. Ava, qani? Lekin bugun Оптом lar bo'lgan endi. Оптом bir kunda tugatishlarimiz uchun, bir kunda tamom etishlarimiz uchun 20 dan qo'yib beraman. 20 dan qo'yib berasiz. Soni bilan. Joningiz sog' bo'lsin, ha. Ikkinchi sinfgacha размер 3 yoshdan tutib ina. Ava. Ina Qani? размер larini ko'rsating buni. Ana. Ina размер lari. Ikkinchi sinfgacha размер. Ina. Ina размер. Bola dema, o'g'il bola dema 3 yoshdan boshlanadi 3 toni bilan. 3 tona bilan birga, to'g'rimi? Tugatish uchun. Bunga qaranglar, qizlarga deysizlarmi, bolalarga deysizlarmi, hammasidan topiladi. 20 ming so'mdan donaga qo'yib berdilar, hurmatli obunachilar. Qarang buni shuhratina чисто originali ina. Чисто original, ha? 35 ming so'mdan shunday оптом sotilgan. O'zi ko'rinib turibdi originalligi. Buni nerga opa, ina. Успеть etib обед gacha yugurib kelib qolamiz ina. Hozir tashlab beramiz videomizni, xudo xolosa. Kelasizlar bugun deb turibdilar. Bugungi sanani ham aytamiz 2025-yil 23 dekabr haftaning xudo xolosa nechanchi kuni? Bugun ikkinchi kuni. Xudo nasib. Kelib обед dan keyin odam bo'lasiz shuda. Ha, va. Bo'ldi. Обед gacha soat 5 gacha shu damiz. Bo'ldi. Ina Bir kun sizlar. sotamiz ina, Bir kun. Ertangdan keyin yana qimmat edi 25 bo'ldi. Bugun 20. Bugun 20. Tezlashamiz. Tamom, yetdi. Endi Jempillarimiz ham скидка dan ketib yotibdi. 30 ta. 30 ming so'mdan tashlab qo'yibmiz qo'sha jempillarni. Mana qarang, 30 ming so'mdan hurmatli obunachilar. Jempillarga qarangsa Shuhrat ina bu kofta bular. Mana qarang, kichkina 200 ming axir. so'mlik koftalar va ina. Yana kichki. Ina. Ina. 30 ming so'm. Ina ajoyib. 30 ming so'mdan. Ha, va. Gap yo'q, gap yo'q. Yana hurmatli obunachilar, 30 ming so'mdan kelib go'naklari olib atdilar. Mana qarang, bu yerda go'naklar o'zingiz bilasizlar. Shunchaki oz qanaqa qog'oz bu yerda. Уже olib bo'ldilar buni. Endi Anargul opa, bu ishton go'naklari necha yoshdan necha yoshlardan bor dedingiz? 3 yoshdan tutib to 8 yoshgacha bor. 3 yoshdan 8 yoshdan bor. Ikkinchi Tamom. sinfgacha bo'ladi katta размер i. Katta размер i. 3 yoshdan boshlanadi ina. Aha. 60 mingga 70 Ha, mingga ina. oldirmaydilar ina. Rahmatsiz. Dona bahosi 60-70 sotiladi shular ina. Ava. Ajoyib qalin ina, originali чистый si. Bo'ldi. Bugun 20 20 ming so'm donaga. bugun. Bugun donaga 20 ming so'm. Bugun olib Olinglarsa. Ina, o'zim qachisi zo'rimni obunachilar. Молодец. Ha, rahmat sizga, rahmat. Endi mana qarang, громкий narxi. Tabiiy. 8 yoshgacha размер xolos. Ana. Молодец. Gap yo'q. Ajoyiblari ko'p. Anargul opa, натуралка lari shunda полный 25 dan qo'yib berdik. Расцветка lari hurmatli obunachilar qaranglar, xolang bunaqa цвет idan, xolang bunaqa цвет idan dum ko'p assortimenti. E bu Anargul opamni ustindagidanmi? Elimdagi цвет ham bor ana. Ya. Ertang 4-kun Xudo nasib jumadan bir kun elde chiqarib turib buni. Aha. Ina shu tayyorini sotamiz 90 ming so'mdan. 90 ming so'mdan. 90 dan qo'yib beraman shuni tayyorini. Ina скидка. Mana qarang, necha 4-yil, 4-yil chiqaman. 4-kun jumada. Bo'ldi. Bir jumaga o'zini puli sotamiz. Berma. Ina. Sizinkiniz biza. Ha, rahmat, rahmat sizga. Mening nima bu? Muxlis. Keldingizda joningni aylaning senga qani. Молодец. Kelib taqriydi. Ha, Anargul opam o'zi ko'rmasak odam yo'q. Ha, ina. Mana. Молодец, energiya opa. Mana qarang, shunda keyingi ishi oldimizda 4-kun Ha, van. 90 ming so'mdan go'naklar chiqadi. Eldin aytib qo'yamiz. Qo'yib beraman. Eldin aytamiz. Mana qarang, 3 200 400 degan gaplar yo'q, obunachilar. Yo'q, o'zi asli bu narsalar 280 ming so'mdan sotiladi. Hava. 2,5 metrdan Rahmat, chiqadi. sog' bo'ling asa. O'zini pulam emas. Xudo xolasa shu jumada bir skidga qo'yib beraman 4-kun. Bo'ldi. 90 ming so'mdan sotamiz. 90 ming so'mdan. Energiya opa, asa bir nomerlar ham aytib qoldiring. 99 250 36 66. Asa savdongiz bersin, sog' bo'ling deymiz asa.